Farhod Haydarovich, 45 yillik ish stajingizda respublikamizning qaysi hududlaridan ko'proq bemorlar kelgan? Endi bemorlar hamma viloyatlarda ko'p. Toshkent shahridan ham keladi ko'p. Lekin ko'proq keladigan viloyatlar bu Surxondaryodan, Qashqadaryodan ko'proq kelishadi. Ularni ko'pchiligida shu jigarni yog' bosish kasalligi deydi. Shu jigar ichida yog' to'planishi ko'proq kuzatiladi. Boshqa joylarda ham bor. Toshkentda ham bor, boshqa vodiy viloyatlarda ham bor, hamma joyda bor. Lekin asosan ko'proq shu Surxondaryo, Qashqadaryodan. Endi bularni o'zini masalan ovqatlanishi xususiyatlari bo'lishi mumkin. Albatta undan tashqari mana shu oddiy sanitariya madaniyatiga e'tibor qilish bu endi respublikamizda rivojlandi, hozir ancha yaxshi bo'ldi. Haliyam ayrim joylarda borda. Masalan, soqol olishlar, o'sha parikmahirskiylarda soqol qirishlar, endi undan tashqari har xil boshqa usullar ham ko'p. Gepatit bilan yuqtiradigan o'sha pirsing deydi, quloqni teshish, burunni teshish, anaqa nimadir uni tatuirovkalar qilish ko'p. Bularni unaqasi roli juda katta gepatitlarni tarqalishida. Lekin ovqatlanish ham ahamiyati juda ham katta. Endi ovqatlanishda masalan biza kasallarga aytamiz, ayniqsa o'sha jigarda yog' bosgan kasallarga ovqatni birinchidan yog'sizroq qilib yeyish, yog'sizroq qilib ovqat yeyish, yog'siz. Keyin oz tez ovqatlanish, to'ymasdan. Jismoniy faollik kerak. Endi mana go'maqalda ayniqsa yoshlar o'rtasida hozir shu jigar yog' bosish kasalligi ko'payib ketyapti. Nima uchun? Ayrim yoshlar logistik firmalarda ishlayapti, kechasini ham ishlaydi ular. Kechasini ham ishlaydida, ertalab uyga kelib uxlaydi. Soat 12-1da, ya'ni tushlik qiladigan paytda ular nonushta qiladi. Tushundingizmi? Xullas, ovqatlanish tartibi buzilib ketadi-da. Shuni natijasida ichki organlarda ham nomutanosiblik to'g'ri keladi. Rivojlanadi. Ya'ni shuning uchun eng yaxshi narsasi nima? Ovqatni oz tez dedikmi? Ertalab nonushtadan keyin soat 10-11 orasida yana bitta biror narsa yeb olsa ham yetarli. Bitta olmami, bitta bananmi yoki bo'lmasam bitta choy bilan yoki kofe bilan bitta buterbrодmi. Keyin tushlik qiladi. Soat 4-5 orasida yana bitta narsa yeb olish mumkin. Yo bitta yana o'sha kofemi, kofe to'g'risi ham so'raladi odatda. Hozir ruxsat etilgan kofeni, masalan, ayniqsa surunkali gepatit sirrozlarda 2 chashka, kichkina kofein idishda ichish mumkin. Ertalab, kechqurun. Lekin stakanlab yoki anaqa katta idishlarda ichish mumkin emas. O'sha bitta chashka kofe bilan bitta buterbrod yeb olsa ham, bu ham ovqat hisoblanadi. Ana kechqurun ovqatini yeydi. Kechki ovqatini yeydi-da, yotishdan oldin bitta qatovmi, kefirmi, yogurtni ichib olsa, mana shunda ichki organlar ishlaydi, ichi qotmaydi. Ichida damlanish bo'lmaydi. Damlanish ham bo'lmaydi. Masalan, ovqat tushgandan keyin o't qopi qisqara boshlaydi. O't qopi qisqara boshlaydi. Shunga yarasha oshqozon osti bezi ishlay boshlaydi, oshqozon ishlay boshlaydi, ichak ishlay boshlaydi. Qorinda damlanish bo'lmaydi, ichi qotish bo'lmaydi. Lekin ertalab ovqat yemasa, choy ichmasa, o't qopi ham shalpayib yotaveradi ishlamasdan. Demak, o't xaltasini ichidagi o't sekin qota boshlaydi. Uni ichidagi suv devorlar orqali so'rilib ketadi, o't qota boshlaydi, slajlar paydo bo'ladi. Shuning natijasida borib bemorda nima hosil bo'lishi mumkin? Tosh hosil bo'ladi. Bu yomon. Shuning uchun organizmni o'zini ichki organlarini ishlashga majbur qilish kerak. Majbur qilish uchun ovqat yeyish kerak. Lekin ovqatni ham kerakligini, o'sha to'g'ri keladiganini yeyish kerak. Hali aytganimizga qattiq qovurilgan, achchiq bunaqalar to'g'ri kelmaydi. Spirtnoylarni aytdik, bular ham endi albatta iloji boricha bo'lish kerak emas. Lekin o'sha ovqatni
vaqtida yeb, undan tashqari yurish, ya'ni jismoniy faollik kerak. Jismoniy faollik bo'lmasa, faqat parhez qilgan bilan yaxshi foyda bo'lmaydi, samara bo'lmaydi. Shuning uchun ertalab turib ozgina yurib kelish, mayli imkoniyati boricha, vaqt boricha, yarim kilometrmi, 1 kilometrmi ertalab yurib kelish, kechqurun yotishdan oldin aylanib kelish, ovqat hazm qilish uchun. Mana bularning roli juda ham katta. Shunda bizlar endi kasallarimiz yetadi. Masalan, 3 oyga davo yozib beramiz. Faqat tabletka, kapelnitsa emas. O'sha anaqani tushuntiramiz, ovqatlanishni oz tez ovqatlanasan degan ma'noda 3 oy, 6 oyda kelishadi, o'zligi xursand bo'lib kelishadi-da. Chunki birinchidan vazn tashiydi bu bemorlar. 6 kilo, 7 kilo, 8 kilogacha vazn tashiydi 3 oy, 4 oyning ichida. Yengil bo'ladi. Bo'lmasam mana qarang, qorin chiqib ketgan, kerak emas yog'lar to'planyapti. Xuddi shunaqa yog' odam ichida ham bo'lishi mumkin-da. Ichida. Bu kerak emas narsa-da. Chunki bu kerak emas yog'ni kislorod bilan ta'minlash kerak. Organizm yurak ishlaydi. Mana qilib tez ishlaydi. O'pka ishlash kerak, buyrak ishlash kerak, hamma organlar ishlash kerak emas ular. Shuning uchun mana to'la odam ikkinchi etajga chiqaman desa nima qiladi? Bir pasda halloslab qoladi. Halloslab qoladi. Chunki u yurak yetkazib bera olmaydi kerakli qonni. Kerakli narsalar anaqaga ketyapti. Yog'larga ketyapti. Shuning uchun albatta mana shu ovqatlanishda juda gap ko'p. Asosan shu yengil ovqat yeb, jismoniy faollikka e'tibor qilgan bemorlarda semirish ham bo'lmaydi. Ularni ovqat hazm qilish tizimi ham yaxshi bo'ladi, qorin damlanmaydi, ich qotmaydi. Hozirgi kunda ko'p yoshlar fast foodga o'rganishgan. Fast food taomlarida tez tayyorlanishni fast foodlar deyishadi. Bu fast foodda oshqozonga zarar qanchalik? Endi fast foodga men javob bermayman. Go'zal bezdan so'raysiz. Fast food. Men o'zim yemayman ham, undaymi deb yeb qo'ymasam, fast food. Butun dunyo yeydi fast foodni. Butun dunyo yeydi. Lekin yeydi ulardagi semiz odamlardagi bizada unaqa odamlar yo'q semiz. Ularni chetga chiqsanglar, Yevropa shu mamlaqa semiz. Haqiqatda lop qilib yuradi. Bizada unaqa to'lalar yo'q. Juda kam. Bizaniki semiz ko'proq genital ojireniya deydi. Qor qismi. Endi Yevropaga chiqinglar, Amerikaga boringlar, mamlaqa. Mamlakatdan boshlab mamlaqa ketadi. Semirib ketadi. Endi ularning ham boshqa o'zining sabablari bo'lishi mumkin-da. Masalan, yo genetik fon bo'lishi mumkin, nasliy. Bir xillar suv ichsa ham semirib ketadi. Endi jigar uchun hamma narsa kerak. Ko'kat ham kerak, oqsil ham kerak, uglevod ham kerak, hammasi kerak. Faqat hammasi mutanosib bo'lish kerak-da. Endi mana shunaqa kasallarni ko'rganmiz, aytishadiki, men parhez qilyapman, go'sht kam yeyapman deydi. O'rniga deydi, shirinlik ko'p yeyapman. 1 kilo, 1,5 kilo, 2 kilo uzum yeyman deydi. Uni keyin sekin tekshirib qarasak, 3-daraja jigari yog' bosib ketgan shirinlikdan. O'sha uchun bu yerda hamma faqat go'shtdan semirmaydi odam. Go'shtdan odam semirmaydi. Ya'ni oddiy qora nima deydi, go'shtdan deymiz-ku, unaqa semirmaydi. Yog'dan bo'lishi mumkin semir, lekin oddiy go'shtdan semirmaydi. Go'sht yeyish kerak. Albatta yeyish kerak. Lekin masalan yumshoq nonlar, bo'rsildoq nonlar, hali drojada yetiltirilgan nonlar, yumshoq nonlar. Keyin konditer mahsulotlari, tortlar, pirojnilar, bular yengil uglevodlar, yengil hazm bo'lib ketuvchi uglevodlar deyiladi, ular yig'ilib qoladi. Jigarda ko'proq shu glikogen holatda yig'ilib qoladi. Shuning uchun mana bulardan ehtiyot bo'lish kerak. Endi yemagin deb aytib bo'lmaydi. Yeyish xohlaydi hamma. Ozgina nomiga yeyish kerak. Nafsini o'ldirish uchun yeyish kerak. Endi uyda yeyiladigan yana narsalar nimadir? O'sha bo'tqalar shu manniy bo'ladimi, grechkali anaqa bo'ladimi, perlovkali bo'ladimi? Hammasini ertalab nonushtaga iste'mol qilishimiz mumkin. Sariyog 30 gram, 40 gramgacha sariyog iste'mol qilish mumkin nonga surib.
Вот. Undan tashqari mana suli eski tashlanadi. Bizning tayyiblarimiz ham ishlatadi buni. O'sha bemorlarimizga ham aytamiz, 3 qoshiqni yaxshilab maydalab, blenderdanmi, shu kofemolkadan maydalab, 1 litr suvga solib, bir 10 minut qaynatib, 10 minut qaynatib, uni o'sha filtrlab olib, keyin sovigandan keyin hech kim 1 stakandan 2 mahal, 3 mahal deb aytamiz. Вот. Ko'pchilikda samara beradi yaxshi. Endi mana albatta lovlagini ham roli bor. Qizil sabzi, hammasini ahamiyati bor o'zchalik. Faqatgina mana ayrim kasallarda ko'ramiz, har kuni 1 stakan, 2 stakandan qovoni suv sokini yoki qizil sabzini soklarini ichishadi. Ularda ayrim paytlarda mana kafti sarg'ayib ketadi. Kafti sarg'ayib ketadi. U ko'p jigar ulgurmaydi uni обработка qilishga. Shuning uchun uni juda ko'p ichish kerak emas. Men ko'p soklanchi ko'p anaqa qilmayman, tavsiya qilmayman. O'rniga salat qilib yesanglar yaxshiroq bo'ladi deyman. Endi masalan 1 stakan sok ichsa hech narsa qilmaydi. Endi 3 stakan, 4 stakan ichadigan bo'lsa, albatta og'irlik qilishi mumkin. Yaxshisi salat qilib yegan ma'qul. O'sha qizil lovlakdan ham solib, ko'katlardan solib, lovlagidan solib, har xil salatlar bor endi buni ayollaringiz yaxshi biladi. O'shalar iste'mol qilsa yaxshi bo'ladi. Yaxshi. Suli barosi ichish kerak. Tozalaydi, ichi tozalaydi, ichi yumshatadi. Jigar uchun ham, o't yo'llari uchun ham, ichaklar uchun ham kerakli narsa suli. Eskidan ishlatiladi bu. Keyin mana yog' bosgan, jigarni yog' bosganlarga shu yog'larni eritish uchun ba'zan olma uksusini tavsiya etamiz. Olma uksusi 1 choy qoshiqda 200 gram o'sha suvga ertalab solib, aralashtirib, och qoringa ichsa, o'sha ham xolesterinni jigar yog'ini kamaytirishga ancha yordam beradi. Og'izlardan noxush hid kelishining sababi nima? Albatta buni sabablari bitta emas, sabablari juda ham ko'p. Lekin oddiy narsa bu o'sha og'izdagi tishlarni kasalligidan qidiriladi. Agar shu tishda milklarda yallig'lanish bo'ladigan bo'lsa, o'sha yerda ovqat qoldolari qolib ketadi, ular hidlanib, shu hid berishi mumkin. Undan tashqari mana shu qizil o'ngachda nimadirdi? Grija yuzaga kelib qolishi mumkin. Qizil o'ngach devorida grija. Ana shu grijani ichiga ovqat qolib ketishi mumkin-da. Ovqat qolib ketishi mumkin. Ovqat oshqozonga tushmagandan keyin hazm bo'lmaydi-da u. Hazm bo'lmaydi, u chiriy boshlaydi. Chirigandan hid kelib chiqadi. Hid kelib chiqishi mumkin. Hammada ham bo'vermaydi u. Вот. Undan tashqari mana oshqozon bilan qizil o'ngachchi o'rtasida bitta sfinkter bor. Teshik. U yopib o'tirish kerak. Yopib o'tirish kerak-da. Ayrim bemorlarda shu teshik ochiq qoladi. Oshqozonni ichidagi o'sha soklar, fermentlar o'sha teshik orqali tepaga chiqishi mumkin. Ya'ni qizil o'ngachga chiqishi mumkin-da. Endi suyoqlov chiqqandan keyin oshqozonni ichidagi o'sha ayrim hidlar ham bu yoqqa chiqishi mumkin-da. Qizil o'ngach orqali og'izga chiqishi mumkin. Mana asosiy sabablari shu deb o'ylaymiz. Asosiy sabab. Lekin albatta buni tekshirish uchun bemorda FGDS tekshiruvni o'tkazish kerak. Yaxshi mutaxassis ko'rib bersa, o'sha agar grija bo'ladigan bo'lsa, grijani hisobiga bo'ladigan bo'lsa, endi buni operativ usullari bor, davolaydigan. Вот. Aniqlash bu diagnostikada katta gap-da, katta gap. Endi albatta u anaqaga o'sha teshik ochiq qolgan bo'lsa, sfinkter ochiq qolgan bo'lsa, unda ham dorilar berib turiladi, o'sha gastroprotektorlar deydi, omeprazolga o'xshagan dorilar berib turiladi. Agar gastrit holati bo'lgan bo'lsa, Rebagit, Itamed degan dorilar berib turiladi-yu. Endi hidni unaqasini tegi etish kerak-da endi bu aniq etish qiyin. Nimadan? Tekshirish natijasida lekin tegi etishingiz mumkin buni.